Buzish ishlari, demontaj ishlari. Xulosa, ertaga abdush ishlaymiz-da. Bo'ldi. Bugun unda hozir sekin planlarni tushuntirib bersangiz. Yo'q, hozir buzamiz. Полный buzamiz. Eshik, teshik buzamiz. Men buzishga tayyor bo'lib kelmadim lekin. O'rganib ketasiz. Mart aka meni ishlataman deb kiygizdirib qo'ydilar mana спецодежда larni. Lekin qarasam o'zlari ham kiyinyaptilar. O'zingiz ham ishlamoqchimiz. O'zim ishlayman, esimdan chiqibdi eskiroq krossovka olib kelish mayli. Oppoq krossovkada hozir ishi yomon ketadi-da. Bu oppoq krossovkalar endi qorayib ketadi-yu. Yuvamiz, esdan chiqib ketibdi mana spet. Спецодежда-yu, lekin bitta narsaga hayron qoldim-da aka. Nimaga? Qo'lingizda Rolex soat. Bitta oynani bir minutdan bo'ladi. Baribir experience deyishadi amerikanslar. Tajribangiz bor bu narsadan. Buzish uchun spetsialist bo'lish shart emas. Yo siz Siz ham qo'lingizdan keladi, ishonaman. buzib oldingiz-ku. Shuni olib tashlang. Ha, ana. Qo'lda. Bo'ldi, oling. Buni tashqariga. Tashqariga. Shu sizni. Yaxshi, hozircha yomon emas, shogirdim. Yomon emas. Ana operatsiya uyda bo'ladi-yu. Bularni chiqarish. Mana Ha, qo'lda, qo'lda. Oddi o'zi zo'rg'a turibdi bu. Yig'ib oling. Ha, bemalol. Yaxshi yigit, o'zim tarbiya qilganman. Kamtargina mana Gollivudda yurgan bo'lsa ham. Bitta berchatki yo'q lekin. Ana, ana. Qarasam o'zim ishlatyapti. Sekin. Qanday qilasiz? Qani, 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 qani deb ishlatyapti. Keling. Ha, ana.